Bitta spa protsedura 300 ming so'mdan boshlanadi. Lekin man spa salonlaridagidek uy sharoitida yuzni tozalovchi to'plam topdim. Atomic Evening Care for Set. Bu 365 kunlik spa tozalash, lekin sizga bir necha baravar arzonga tushadi. To'rt bosqichli professional tozalash. Гидрофилка makiyajni to'liq ketkazadi, пора larni chuqur tozalaydi. Qalin ko'pik teringizdan toksin va kirlarni chiqazadi. Пилинг гель o'lik hujayralardan tozalab, teringizni yangilaydi va parvarish ta'sirini kuchaytiradi. Маска плёнка пора laringizni tozalaydi, teringizni silliq va tarang qiladi. Tabiiy o'simlik tarkibiga ega mahsulot. Uy sharoitida sizning lyuks parvarishingiz bemalol 8-9 oyga yetadi. Bitta to'plam salonlarga ketadigan millionlab pulingizni tejaydi va eng muhimi, bunday tozalashdan keyin sizning krem va сыворотка laringiz 2-3 baravar kuchliroq ishlaydi. Bu to'plamni Atomy onlayn do'konidan sotib olish mumkin. Narxi, qanday sotib olish va aynan sizga to'g'ri keladigan mahsulot bo'yicha bepul konsultatsiya olish uchun sizni shaxsiy xabarlarda kutib qolaman.